Jonivor. Afg'on bilan Arashan tashishgan qo'ygan akalar mana. Butungi partiyamizga kashtangni eng zo'r. Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa qo'yni o'ta zo'rlaridan, noyoblardan chiqaramiz. Bugungi xudo xohlasa eng zo'r, uzun-uzun sovliqlardan, oyoq qo'l baquvvatini to'xli qo'zilardan chiqaramiz. Egizakchini ham zo'ri bor. Videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xohlasa narxlar o'ta arzon bo'ladi. Kanalimiz yangi. Shuning uchun obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Akalar, mana birinchi partiyamizga sarig'lardan ishqibozlarga, qorasidan ham bor akalar. Har xil bugun turidan chiqadi qo'ydi. Videoni oxirigacha tomosha qilib, xudo xohlasa eng zo'rlarini chiqarishga harakat qilamiz. Anchadan video qo'yganimiz yo'q edi aka, mana birinchisiga. Hafta kunimizga dushanba 29 dekabr 2025-yil. Xudo xohlasa mana akalar, qo'ylarga tomosha qilinglar bir. Hammasi zo'r, hammasi sovliq, urg'och qo'zilar. 10 oy, 12 oylik atrofida oyligi. 8 ta, 8 ta sariq, bir dona qorasidan akalar mana. Yoqqanlar bemalol yoqtirganlar telefon qilaveringlar. 8 ta. Mana qo'ylar yaxshilab e'tibor beringlar akalar, hammasi zo'r xudo xohlasa. Mana ajoyiblardan keyin akalar. Jonivorlar. Videoni ko'p cho'zib o'tirmaymiz, tas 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 chiqaramiz, narxini aytib aytib qo'ya olamiz. Bo'ylari 75 kichkinasi, 80 kattasi. Xudo xohlasa 77 plyus minusga olaverasizlar. Hammasini bir joyga bo'lsa mana akalar. Qo'ylar uzun uzun. Videoda qanday ko'rinyapti bilmayman, lekin qo'ylar hammasi zo'r. Xudo xohlasa mana akalar. Kalla boshlari ham hammasi zo'r. Mana. Bular narxi keladigan bo'lsa, optimiga 4 million 300 ming so'mdan Samarqandgacha ketaveradi dastavkasi bilan birga. Ana shu qorani o'zini 3,5 millionga beramiz mana. Orasida yuribdi-yu mana jonivor. So'ygani nimaga bo'lsa ham yaraveradi xudo xohlasa mana. Bu ham zo'r akalar mana. 9-inchisi bu. Xudo xohlasa mana. Hammasi zo'r akalar. Telefon qilib aloqa chiqaringlar. Keyingi partiyalarga o'tamiz. Akalar, keyingi partiyamizga kashtangni eng zo'ridan so'raganlarga mana akalar tovuq qo'yganmiz xudo xohlasa sizlar uchun. Soni 6 dona, hammasi to'g'li qo'zilar. Videoni oxirigacha ko'ring, xudo xohlasa narxini ham cho'tki qilib arzon qilib beramiz. Xudo xohlasa videoni ham ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Bir oyoq qo'lni yurishlarini ko'rsatamiz, tas narxini aytamiz, xudo xohlasa. Mana akalar. Jonivorlar. Dumbalar hammasini tikka. Qo'ylarni ko'ringlar. O'ta ham go'zal ekan, hammasi gigant qo'zilar. Xudo xohlasa bo'ylari 75 dan 80 gacha chiqaveradi, xotirjam. Mana akalar. Xudo xohlasa o'ta ham ajoyiblaridan. Jonivorlar. O'ta sog'lom qo'ylar ekan mana. Haj jonivorlar. Mana. Mana qo'yni qarang. Maza qilib, bitta qo'chqora qo'shib bolasini oladigan sovliqlar ekan hammasi. Bularni ham hammasi sovliq. Narxi bularni optimiga 4 milliondan kami bor. Ha bor 3 million 900 mingni olinglar akalar. Jonivorlar mana. Akalar bunday qilaylik, 4 milliondan tanlab olishi optimiga 3 million 800 mingdan telefon qilaveringlar, xayriga yana o'tib beraman. Jonivorlar mana. Yaxshilab e'tibor berib ko'ringlar. Oyoq qo'llari uzun, quloqlari yaxshi. Zo'r, badani zo'r. Qo'chqori bilan yurgan. Bo'g'oz qisirligiga ammo garantiya bera olmaymiz. Mana shu narsaga beramiz. Tushunganlar tepasiga kelib ko'rib bemalol xohlagan tomonlama ko'rib olib ketaverasizlar. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Telefon qilaveringlar bemalol. Go'zallar xudo xohlasa. Akalar, keyingi partiyamizga ham bir dona noyobidan chiqib qoldi akalar. Junini o'zi tilaydiganidan xudo xohlasa. Turishiga e'tibor beringlar, qo'y o'ta ham charchagan. O'sha uzoqroqdan video qilyapman ancha. Ancha bata turibman. Qo'y uzoqda turibman, yaqinlashtirib olyapman akalar. Mana akalar. O'tsam qochadi jonivor. Turishiga e'tibor beringlar. O'ta ham zo'r ekan. Qiziqqanlar aloqa chiqinglar, shunaqalardan kelib turadi. Ora-churada kelmasa kelish qiyin bunaqalardan. Ketinmaydi ona bola egizchilarimiz mana mana yerda turibdi qo'rada, xudo xohlasa. Mana qo'ylarga e'tibor beringlar yaxshilab. Mana ikkitasi bolasi urg'och, sovliq. Onasi naqd bo'g'oz. Mana jonivorlar. Yaxshilab e'tibor beringlar mana. Go'zal hammasi. Buni narxini 16 millionga beramiz ikkalasini. Ona bolani. Onasi bo'g'oz, bolalari ham qo'chqor bilan yurgan, bo'g'oz qisirligi noma'lum. Mana. Keyin bu yerda ona bolamiz bor. Ikkita ona bola, bir dona bo'g'oz qo'yimiz bor. O, narigisi bo'g'oz. Mana bu ikkosi ona bola. Uchovini olganga 6 milliondan beramiz. Telefon qilaveringlar. Xudo xolasa. Mana u yoqda egizak qo'yimiz ham bor mana yotibdi. Telefon qilib aloqa chiqaringlar akalar, mana qo'ylar bor yana. Xudo xolasa hammasi sotuvda. Akalar, ketingi partiyamizga bir dona o'ta go'zalidan akalar mana. Qo'yga e'tibor beringlar, yaxshilab turishiga. Hamma yog'i zo'r akalar, xudo xolasa. Nimasini ko'ring. O'ta chiroyli akalar. Mana. Jonivor. Bitta oyoq qo'lini ko'rsataylik yurishini. Narxini tas aytamiz, xudo xolasa olishadi. Olishadigan qilib aytamiz. Buni narxiga keladigan bo'lsa akalar 5 millionga O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bor. Telefon qilaveringlar, qaydan bo'lsa ham yetkazib beramiz akalar mana. Xudo xolasa dumbasi afg'on, basharasi arashan. Arashan bilan afg'onga chatishgan qo'yimiz. Bo'ylari 75 plus. Ana akalar, yana bitta ajoyibidan, eng zo'ridan. Afg'on bilan arashan qo'y chatishgan ekan. Jonivor. Turishini qaranglar. O'ta ham zo'r ekan akalar. Mana. Uzoqroqdan ko'rsatay. Jonivor. Dumba boshiga e'tibor berasizlar akalar mana. Sotuvda bu qo'yimiz ham xudo xolasa. Narxi 6 million, o'zini bo'lsa Samarqandgacha O'zbekiston bo'ylab dastakka qilib beramiz 6 millionga. Telefon qilaveringlar. Mana. Jonivor turishini qarang. Mana. Dumbasi afg'on, arashanga chashishgan qo'y ekan. Xudo xolasa ajoyib ekan. Bo'yi 80 chiqib qoladi akalar. 75 plusga olinglar. Xudo xolasa 77-78 xotirjam chiqaveradi.